Söygü və nefret. Bara özümni tanımay qılıvatıman. Aşu coşqun, ümid var. İradalik vaqtlarım qiyni. Özüm yaqtırmaydigan qopal micaz, şəxsiyyətçi, iradisiz, tushkun odamlarga özüm bilib bilmay aylanib qılıvatıman. Hayat nima degan ko'p sirlarga to'lgan, ha? Bugun egiz tog' ustida atrofga nazar tashlab, illiq quyosh nuri, sap havodan, yap-yeshil o'rmonlardan, ko'k osmon, süpsüzük sulardan huzur olgan bo'lsak, ati qaysi bir do'qmosh, qaysi o'tangda, qandoq qo'rqush, iztirob, gangirash ichida puchildig'imizni xiyolimizga keltirolmaydi ekanmiz. Yoshlik mezgilimdagi eng sap tuyg'ularim ichida allaylanib, hayot ustida shirin xiyol surgan shu damlarda o'zimning hozirgidek umidsizlik, tengirqash, pushaymon, hasrat iskanjisida ochiq to'lg'unib, bara o'zimni yo'qotib qo'ygan mushu holim xiyollarimning chat burchaklariga kammagan bo'lg'uydi ya. Dengiz to'lqinidek beshamlik bilan qirg'oqlarga urilyapman. Qirg'oqqa urilib, para bo'ladiganimni bilsam-mu, lekin hasratlarim, peyg'amlarimni ichimga sig'dirishga ojizman. Ana shundoq to'lqinlardek para bo'lib yo'qayman. Xuddi o'tish oldidagi shamdek yosh to'kyapman. Ko'z yoshlarimning meni bu dunyodan yo'q qildig'ini bilsam-mu, to'xtatishga amalim yo'q. Ana shu yoshlar kabi kuyib tugayman. Xuddi o't ichidagi yilondek har tarafga o'zimni etib to'lg'inaman. Nola faryod qilaman. Ana shundoq ohozar bilan kul bo'laman. Xuddi bo'ron so'qqan ojiz daraxtman. Barglarim taraf-tarafga uchayotgan. Qancha nolazor qilsam-mu, ular endi qaytib kelmaydi. Men ana shundoq to'zib tugayman. Qayg'u hasratning cheki bo'lsa edi, yetar edi. İnsanlar suyuldu. O'zaro og'rinadi, zarlaydi, nafratlanadi. Söygin, nafratlan, lekin o'zingdan nafratlanma. Bu hayotda insonga bundan ortiq jazo bo'lmas. Chunki o'zingdan nafratlangan shu daqiqadan boshlab o'zingni mangulik azob uqubatlarga mahkum qilasan.